buxoro viloyatida ham harakat ishtirokchilarini yanada hushyorlikka va sergaklikka chorlash bo'yicha yangicha tartib qoidalardan keng foydalanilmoqda muntazam ravishda tashkil etayotgan targ'ibot tadbirlari o'z samarasini beryapti ayniqsa xalqaro avtomobilsiz kun aksiyasi doirasida ham bir qator profilaktik tadbirlar o'tkazilishi alohida ahamiyat kasb etdi erta tongdanoq g'ijduvon tumanida viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi hamda post patrul xizmati ko'ngilli yo'l posbonlari saflanishib kun davomida amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar xususida topshiriqlar berildi dastlab yo'l patrul xizmati inspektorlari hamda ko'ngilli yo'l posbonlari ertalabki tig'iz paytda piyodalarning belgilangan joylardan yo'lni xavfsiz kesib o'tishlarini ta'minlashda munosib ishtirok etdilar mutaxassislar fikricha yo'l transport hodisalarini oldini olishning eng samarali usuli bu targ'ibotning aholi o'rtasida muntazam yo'lga qo'yilishidir soha xodimlari kun davomida ayanchli yo'l transport hodisasi qurboni bo'lgan avtomashinalari ortilgan avtomoto tashviqot karvoni tuman bo'ylab harakatlantirishdi bundan tashqari soha xodimlari yangidan yangi targ'ibot usullarini qo'llab fuqarolar o'rtasida profilaktika ishlarini olib borishmoqda tumanning yirik avtoturoq gohlarda uzoq masofaga qatnovchi haydovchilar o'rtasida profilaktik suhbatlar o'tkazildi